أبغفى مبطي ما غفيت. Bir banda savol javob bo'lib jannatga loyiq ko'rilibdi-da. Jannat eshigini tagiga borib, ha deb maloikalardan bir narsa so'rabdi, ular javob beribdi, ha deb tortishayotgan emish. Alloh taolo so'rabdi. Roviylar rivoyat qiladida buni. Banda nima deyapti? Maloikalar chiqib, ey Allohim, sen har narsani bilguvchidirsan, lekin aytaylik, shu bandang dunyoda bittasini sevgan ekanda. Shu kirdimi, keldimi deb so'radi, yo'q dedik. Agar u kelmasa men jannatga kirmayman deb aytyapti. Alloh taolo aytar ekanda, bandamki qul holatida boshqa bir qulni unutmabdi, men ham u bandamni unutmayman. Beringlar murodini deb haligini olib kelishar ekanda, qulni sevgan.